Hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish borasida ijobiy natijalar bilan birga kamchiliklar ham bor. Tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash borasida olib borilayotgan ishlarni o'rganish va aholi bilan bevosita muloqot qilish maqsadida Oliy Majlis Senati raisi boshchiligidagi ishchi guruh Namangan viloyatida bo'ldi. Mana bu bog'lar 2 oy avval ham dashtu toshloqlar edi. Dastlabki o'zlashtirilgan 100 gektar 100 nafar yoshlarga 1 gektardan berildi. Yuqori palata rahbari bu yerda yoshlarni nechog'lik o'z ishlarini uddalay olayotganligi bilan qiziqdi. Rasmiyatchilikdan mutlaq yiroqda bo'lgan uchrashuvda murojaat qilgan 7 nafar yoshning masalasi shu joyni o'zida yechim topdi. Senat raisiga yoshlar daftariga kiritilmagani uchun murojaat qildim. Shu yerni o'zida yoshlar daftariga kiritishib, yer berishi hal qilindi. Tarvuz ekaman desam, oddiy 1 gektariga 3 million 900 ming rasxat ketyapti. Urug'idan tortib salafanigacha. Hozir shuni ichidan biz foydalanmoqchimiz, ammo lekin mablag'i yo'q. Tuman hokimligi va tadbirkor tomonidan yoshlarga dastlabki 1 yilda urug' va xarajatlar uchun kooperatsiya asosida ko'mak beriladigan bo'ldi. Javharjon Rahmanjonovning murojaatidan so'ng o'rmon xo'jaligi tasarrufida bo'lgan foydalanilmayotgan yerdan giyoh yetishtirish uchun 10 gektar ajratiladigan bo'ldi. Keyingi manzil Popning chekka hududi Yakkatut mahallasi bo'ldi. Bu yerda parlament vakili ayollar va yoshlar daftardagi fuqarolar bilan ishlash mexanizmini o'rgandi. Aynan tibbiy ko'makka muhtoj ayollarga ko'rsatilayotgan ko'mak va xotin-qizlarni qay sohalarda band bo'layotgani e'tiborda bo'ldi. To'rttasi davolanish bo'limiga o'rtir bilan borib davolanib kelishdi. Hozir juda yaxshi bo'lib qoldi. Dori ko'rlari bilan ta'minlashyapti. Bu yerda ayollar maslahat markazining aynan mahalla idorasida joylashgani e'tirof qilindi. Shu joyni o'zida faoliyat olib borayotgan mana bu kichik korxonada esa qishloqdagi 10 nafardan ortiq ayol ish boshladi. Yakkatut mahallasidagi ko'rkam madaniyat markazida o'tgan muloqotlarda Navroza Saidmurodova singari ayollar daftarda turadigan shu hudud xotin-qizlarining ko'plab takliflari qo'llab-quvvatlanib, masalalarga yechim topildi. Navrozaxonning 600 bosh qo'yi bor va ozuqa uchun qo'shimcha yer maydoni so'radi. Mani masalamni hozir ijobiy hal bo'ldi. Sababiki ayol kishi bo'lib turib, mana shunchalik qildingiz deyishdi. Bunga men mindan-ming roziman. Sababiki bu ayol dardini eshitish hozir mustaqillik davridan beri bu yangi imkoniyat bo'ldi. U hammasi prezidentimiz tashabbuslari bilan. Prezidentimizga mindan-ming rahmat. Mana shunchalik sharoit yaratib berganlarga, ayollarda dardini eshitganlari uchun ming rahmat. Yo'l-yo'lakay ham aholi o'z murojaatlarini bildirdi. Unda ishga kirish, kredit olish, ta'lim va boshqa yo'nalishlarda yordam so'ragan popliklar masalasi mahalliy hokimiyat, sektorlar rahbari ko'magida hal etiladigan bo'ldi. Shundan so'ng Pop tuman hokimligida o'tgan mahalliy kengash deputatlari va sektor rahbarlari bilan muloqotlarda ular xalq bilan yanada yaqinroq ishlashi, avvalo aholini qiynayotgan masalalarni hal etishda tashabbuskor bo'lishi lozimligi aytildi. Oliy Majlis Senati raisi shu kuni Chust tumaniga ham bordi. Bibi ona ziyoratgohida qishloqdagi ishga, ijtimoiy ko'makka muhtoj bo'lgan aholi bilan suhbat qurdi. Unda har bir murojaatchining so'zlari obdon tinglandi va albatta yechim nazoratga olindi.